Hammaga salom, do'stlar, sizlar bilan Lel23 Aviator kanalidamiz. Yana bugun biz Vobet kontorasida bir gameslarni o'ynab ko'rishga harakat qilamiz. O'rtoqlar, ko'rib turibsizlar, sizlarga mana shu YouTube kanalimda chiroyli videolar qo'yib borib kelyapman. Максимальный поддержка, лайк, комментария ni ayamaysizlar degan umiddaman. Ещё ni bossanglar, Telegram kanalim ссылка si описание da qo'yilgan. Ustiga bosganinglardan keyin avtomatik tarzda Telegram kanalimga kirib ketadi. Bu yerda sizlarga barcha букмекерский kontoralarni yangi обновление bo'lgan versiyasi va undan tashqari mana bunaqa avia prognoz berib turaman aviator uchun. Bemalol aviatorga qiziqadiganlar bo'lsa, yozishinglar mumkin. Так, Vobet kontorasidan ketdik bo'lmasam, o'rtoqlar, balansimiz 12 million, ja unaqa past emas, 2x qilib to'xtatamiz. Iloji boricha azartga kirmagan holatda o'ynaymiz. Xo'p, birinchi o'yinimizni qaysi o'yindan? 21 ochkosidan boshlaymizmi? Ketdik bo'lmasam, 21 ochkosidan boshlaymiz. Так, bitta ещё va bizada esa g'alaba. Yaxshi, yana bitta. Так, давай bitta 19. Yaxshi. Bo'ladi, ikki marta g'alaba yetadi bizga. Xo'p, под yetti natga kiramizmi? Под yetti natdan ham bir yettini qoqib chiqsak zo'r bo'lardi. To'g'ri, birlar bor, yaxshi. Bu yerda 650 mingdan harakat qilamiz yettiga. Bittada yo'q, ikkitada gap bo'lishi mumkin emas. Чётко endi меньше dan. O'rtoqlar, strategiyadan chekiga chiqmagan holatda o'ynashinglarni maslahat beraman. Yana 650 mingdan ketdik. Gap bo'lishi mumkin emas. Вообще zo'r. Gap yo'q. Xo'p, keyingi o'yinimiz qaysi bo'lsin? Spin and win, yo'q, spin and win emas. Spin and winga o'ynagim kelmayapti hozir. Xo'p, Killer Club bo'lsin. Killer Clubdan mana shu summamizdan bir 20 million qilib chiqaylik, do'stlar. Ketdik bo'lmasam. Так, voy, boshdan bizaga chili bermagin. Ё-моё! Bermagin chili, хотя бы to'rtta karta ber. Ona, voy. Mana shunaqa asab buziladida. Давай yana. Voy, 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 voy. Voylatib yubordi-yu. Так. Давай. Iltimos. Пожалуйста. Xo'p, olamiz. Yana bitta. Faqat chili bermagin. Chilini gapirsam, chili chiqib kelyapti boru. Yaxshi, chiqamiz. Почти 20 million. Yomon omil keyin дух imni tushirib yubordi, do'stlar, ko'rgan bo'lsanglar. Так, qaysi o'yinni o'ynaymiz? Xo'p, mana shuni o'ynaylik. Yo'q, Fruit Cocktail. Fruit Cocktail ham yaxshi beradi, o'rtoqlar, bilasizlar. Yaxshi ko'rib o'ynayman buni ham. Так, ketdik. 650 ming. 2x bersa yaxshi, 2x berdi. Yana bitta 2x bersa yetadi. Chiqamiz. 20 million balans. Xo'p, endigi o'yin vampir bo'la qolsin. Bir 25 million qilaylik shu summani, to'xtatamiz keyin. Так. 630 dan go. Xlarni нормальный berib yuborsa ham bizga yetadi, risk emas. Давай, katta summadan risk qilganimiz sababi yangi akkaunt, o'rtoqlar. Shuning uchun katta summadan risk qildim. Yaxshi. Так, ko'taramiz 930 mingga. Давай, bitta bizaga xlarni choqqillab ber shu summadan. Давай, давай, давай. Riskimizga yarasha bo'lsin, пожалуйста. Voy, Peter. Bizga unaqa mayda summa berma. Katta summadan risk qildim. Katta summadan risk qilganimga yarasha yaxshiroq summa ber. Ё-моё! Oqdi-yu, do'stlar. Nima qilamiz? Под yetti natdan ko'taramizmi? Yomon oqdi. Так, 3 1 650. 20 millionni indamay oqqizib qo'ydim, tavba qildim. Shunaqayam bo'ladimi, do'stlar? Tavba. Beradi deb o'ylovdim-da man, to'g'risi gap. Beradi deb o'ylab risk qilgandim, lekin riskimni tiqadigan joyiga tiqib tashladi, to'g'risi gap. Вообще kutmagandim. Yana bitta, давай. Yana bitta yettini olaylik. Давай, yetti berma, пожалуйста. Yana yetti berdi-ya. Qani, nima deb o'ylaysizlar, ko'tara olamanmi summani? Nima deb o'ylaysizlar, o'rtoqlar? Lekin yettini rosa berib tashlayapti-da mana bu yerda. Yana bitta yetti berarmikin? Yo'q, 7 bermaydi manimcha, qiyin-u. Xo'p, qaysi o'yin? Yo'q, Western Slot o'ynaymiz. Yana balansimiz qaytib qoldi o'zimizni balansimizga. Так, 160 mingdan ketdik. 240 ming. 320 ming. Western Slotdan zo'r beradi. Ikkinchi liniyaga oldim. Давай yana 960 mingdan 1600 kam. Давай, давай, давай. 3200, давай yana bitta. Yaxshi. Zo'r chiqamiz. 14 million balans. Yomon qildi lekin vampir oqqizib tashladi o'rtoqlar. Xo'p, ketdik bo'lmasa. Давай. Yana bitta. Так. Anaqa qilamiz edi, 3-liniyaga olamiz. Давай. Hop, yana bitta. Yo'q-ma-yo'q. Bular vashshem bermayapti-yu do'stlar. Так, 6 million. Oxiri ushladim man 1 million 300 ga ko'tarib, asabim buzilib qoldi. Lekin balansimiz 8 million oqqan, shunga yarasha bersa bo'ldi endi. Mamut 3 million 900 berib yubordi. Давай, plyusga ishlab ber. Yaxshi, plyusga ishlab ber. Plyusga ishlab ber, yaxshi. Yaxshi, yomon emas, zo'r. Balans qaytdi do'stlar. Zo'r, balans qaytdi, balans qaytdi. Gap bo'lishi mumkin emas. 20 million. Duh baland bo'lsa hamchi plyusga chiqishinglar oson bo'ladi o'rtoqlar. Вообще gap bo'lishi mumkin emas. Вообще riskli o'yin bo'ldi. Vampirdan bitta kirib endi qoqib chiqamizmi? Hali bermadi, endi berar a o'rtoqlar, nima deysizlar? Давай. Ozgina aylantirib ko'raylikchi, bersa yaxshi bo'lardi. Bermasa keyin boshqa iloji yo'q. Agar berish niyati bo'lmasa, yo'q, vampiri berish niyati yo'q. Podyetinatga kiramiz. Yo'q, podyetinatdan oldin birinchi biz mana bunaqa qilamiz. Так, scratch kartga kirib o'rtoqlar, bitta g'alaba olamiz scratch kartdan. Yaxshi, va keyin podyetinatga kiramiz. Bir-biriga liniya bog'langan bo'ladi. Bitta mana shu scratch podyetinatda 7 ni ushlab chiqib ketsak, va 7 bermagin. Yo-ma-yo. Vashshe 7 ni qoqib tashladi-yu do'stlar. Shu bizaga 7 bergisi yo'qmi deyman-de o'rtoqlar. Давай bitta 7. 1 2 3. 1 2 3. Voy Peter. Endi 7 beradi. Ana aytdim-ku, endi 7 beradi. To'g'risi gap. Va 7 dan olsam 7 beryapti, 7 dan chiqsam 7 bermayapti. Voy, ko'rdinglarmi do'stlar? Ko'rdinglarmi? Vashshe qilib tashladi boru. Shunaqasi ham bo'ladi o'rtoqlar, nima deysizlar endi? Vashshe asabim buzildi. 7 dan chiqsam 7 bermadi. Qani aviatorga qo'yib ko'ramiz. 50 575 091. 575 091. 2 marta 20 ga chiqdim. To'xtatsam ham bo'lar ekan videoni. O'rtoqlar, g'alabadan tashqari mag'lubiyat ham shunaqa bo'lib turadi. Mag'lubiyatni qo'yish ham bu bir mardlik hisoblanadi. Misol uchun duxi yetgan qo'yadi. Ko'rib turibsizlar, men hozir to'g'risi gap normalniy oqdim. Hozir risk qilaman to'g'risi qizilga. Bersa bersin, bermasa olsin. 20x gacha mani bermadi. Shunaqasi ham bo'lib turadi o'rtoqlar. Xo'p, sizlar bilan Vobet kontorasida bo'ldik. Ko'rib turibsizlar, strategiyalar bo'yicha yaxshigina yutuq oldim, lekin podyetinat yomon aldab qo'ydi. Vampir deb podyetinatga kirishga majbur bo'ldim. Asosiysi sizlar azartga kirilmanglar, berilmanglar. Sizlar bilan Leyla 23 kanalida bo'ldik. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar.